Toyota avtomobilining MCM variantiga programma yo'q deganlar uchun tashab qo'yilgan video. Ko'rishingiz mumkin, MCM Cobalt variantiga metan uстановка qilib berildi. Programma urish jarayoni ketmoqda. Xudo xolasa, programma pрошивка motor korobkasiga qilib beramiz. 90 talik gaz balon legendariy qilib joylashtirildi. Blok upravleniyamiz Stak Gofas 200 original Polshada ishlab chiqarilgan blok upravleniya uстановка qilindi. Tartiblarimiz klientimizni talabiga muvofiq ravishda visokoskоростной original 03 farsonga original Action kompaniyaning X reduktorlari bilan uстановка qilib berildi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu videoni MCM bor, programma yo'q, programma chiqsa gaz qo'ydiraman, MCM ga programma chiqmagan degan do'stlaringizga ders yuborib qo'ying. Bu komplektatsiya narx kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Biz sizga albatta javob yozib o'tamiz. Barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz uстановка xizmati mavjud, super mega skidka narxlarida qilib beriladi do'stlar.